Mehribonlik qilaversang, ishga ham borgim kelmay qoladi. Sizni ham boringizga shukur. Yaxshi o'tiringlar. Yaxshi borib keling. Yo'lingiz bexatar bo'lsin. Voy. Kim ekan? Voy. Tinchlikmi dadasi? Ey onasi, esimdan chiqib qolibdi. Nima? Boringga shukur. Dadasi, sizni ham boringizga shukur. Mayli, yaxshi borib keling. Xo'p. Boringizga shukur. Hozir. Voy, dadasi. Assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Inson qancha meva yesa, yana ham chiroyli bo'lar ekan. Ha. Yana ham go'zallashib,